50 modeldagi скидка ga tushirib berishim mumkin bo'lgan, bo'lmoqchi bo'lgan tovarlarni ko'rsatib o'taman. Manzilimizni so'raganlar uchun manzilimiz Sergeli Indeks bozori, D1 blogi. Profilimizga obuna bo'ling, videoga like bosib qo'ying. Armatura bukadigan stanogimiz 50 modeli, 40 gacha armatura, 45 gacha кругляк ni bukib beradi. 1 yil garantiyasi bor. Armatura kesmoqchi bo'lgan stanogimiz, o'zini armatura kesadigan stanogimiz 50 modeli, 40 gacha armatura, 45 gacha кругляк ni kesib beradi. Buni ham 1 yil garantiyasi bor. Bular katta model hisoblanadi. Bularning narxini chiroyli qilib, ikkalasini ham komplekt qilib olsangiz, bonus ham qo'shib beraman. Bir bukadigan stanogimiz narxini 1300 sotganmiz. Narxini 1100 dollar qilib beraman. Toshkent shahar ichi доставка si bepul. Butun O'zbekiston bo'yicha доставка miz bor. Armatura kesadigan stanogimiz, bu ham 50 ligi. Buni ham narxini 1300 sotganmiz. Buni ham narxi 1100 dollar. Agar kimga kerak bo'lsa, стройка ngizga olib borib, установка qilib ishlatib beramiz. Agar komplekt sotib olsangiz. Agar sizga armatura bukadigan, armatura kesadigan, sim to'g'rilab beradigan stanoklar kerak bo'ladigan bo'lsa, bundan ham boshqa modellari profilimizda bor. Yokida pastda nomer qoldirib o'taman. Telefon qiling, sizni qurilishingizga qaysi biri kerak bo'lsa, o'zimiz qarab sizga tanlashda yordam beramiz. Narxlarimiz kelishgan holda chiroyli qilib kelishtirib, ustiga bonusini qo'shib beraman, aka. Sizlarni Indeks bozorida kutamiz. Kimga kerak bo'lsa, kelaveringlar bemalol.